Xayrli kun azizlar, mana to'qishni yana davom ettiramiz. Mana endi 7-chi qatorni to'qiymiz. Endi mana bu o'rtada 3ta ustunchalar to'qiladi. Qatorni ko'tarish uchun 3ta zanjir to'qiymiz. Keyingi ustunchamiz ustidan 1ta ustuncha, keyingisidan ham 1ta ustuncha. Mana 3ta ustunchalarni to'qib oldik. Endi yana 4ta zanjir to'qiladi. Birinchi arkamiz ichidan 1ta nakitsiz ustuncha to'qiymiz, yana 4ta zanjir. Endi keyingi arkamiz ichidan ham 1ta nakitsiz ustuncha, 4ta zanjir. Endi mana bu yerda yana 2ta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan 1ta ustuncha, keyingisidan ham 1ta, keyingi 3-chi ustunchamiz ustidan ham 1ta. Mana o'rtada endi 3ta ustunchalar to'qildi. Endi yana 4ta zanjir. Birinchi arkamiz ichidan 1ta nakitsiz ustuncha, 4ta zanjir. İkinci arkamız içinden ham bitti nakitsiz üstünce 4'ta zanjir. Bana bu yerde yine 2'ta üstünçeni taşlar. Keyingisiden ham bitti üstünce. Keyingisiden ham bitti. Keyingisiden ham bitti. Ortada yine 3'ta üstünçeler tokup alındı. To'rtta zanjirni to'qiganimizdan keyin birinchi arkamiz ichidan bitta nakitsiz ustuncha, yana 4ta zanjir. Ikkinchi arkamiz ichidan ham bitta nakitsiz ustuncha, 4ta zanjir. O'rtada yana 3ta ustunchalar to'qib olinadi. Qatorimiz oxirigacha mana shu tariqa to'qib chiqamiz. Qator oxirida yana 3ta ustunchani to'qidik. Keyin esa 4ta zanjir, 2ta ustunchani tashlab, birinchi arkamiz ichidan 1ta nakitsiz ustuncha bilan to'qiymiz, 4ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan ham 1ta nakitsiz ustuncha, 4ta zanjir. Endi mana bu birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana 7-chi qatorni ham to'qib chiqdik. Endi keyingi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun yana 3ta zanjir to'qiymiz. Keyingi ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar to'qiladi. Mana endi mana bu birinchi arkamiz ichidan 2ta ustuncha to'qiymiz. 1ta 2ta mana. Endi 4ta zanjir. Mana bu o'rtadagi arkamiz ichidan 1ta nakitsiz ustuncha, yana 4ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan yana 2ta ustunchalar to'qiladi. 1ta 2ta. Qolgan mana bu 3ta ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Endi arkamiz ichidan yana 2ta ustuncha. Mana o'rtada endi yana 7ta ustunchalar to'qib olindi. Endi yana 4ta zanjir. O'rtadagi arkamiz ichidan 1ta nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Yana 4ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan 2ta ustuncha to'qiladi. Keyingi 3ta ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar to'qiladi. Bu qatorning to'qilishi ham sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Qatorimiz oxirigacha to'qib chiqamiz. Mana bu arkamiz ichidan ham 2ta ustuncha. Endi o'rtada 7ta ustunchalar mana to'qib olinishi kerak.
Ana qatorimiz oxirida 7 ta ustunchalarni to'qidim. 4 ta zanjir. O'rtadagi arkamiz ichidan bitta naketsiz ustuncha, 4 ta zanjir va keyingi arkamiz ichidan 2 ta ustunchalar to'qiladi. Birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bu yerda ham ustunchalarimiz soni 7 ta bo'ldi. Endi keyingi bu 8-chi qatorda yana mana bu ustunchalarimiz orasida yana bittadan ustunchalar qo'shib ketamiz. Har 4-chi qatorda ustunchalar qo'shib olinadi. Mana bu qatorda ustunchalarni qo'shib olgandik. Mana 1, 2, 3 qator to'qidik. Endi bu 4-chi qatorda ustunchalarni yana qo'shib ketamiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. Keyingi ustunchamiz ustidan 2 ta ustunchalar to'qiladi. Bitta. Xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamizni ham to'qiymiz. Mana bitta ustuncha qo'shib oldik. Endi keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiymiz. Endi mana bu yerda keyingi ikkita ustunchalarimiz ustidan ham bittadan ustunchalarni to'qiymiz. Birinchi arkamiz ichidan ikkita ustunchalar to'qiladi. Bitta, ikkita. Endi 4 ta zanjir to'qiymiz. Keyingi mana bu ikkinchi arkamiz ichidan ham ikkita ustuncha to'qiladi. Bitta, ikkita. Endi mana bu yerda keyingi ustunchamiz ustidan bitta, ikkinchi ustunchamiz ustidan ham bitta, uchinchi ustunchamiz ustidan ham bitta. Mana bu 4-chi ustunchamiz ustidan endi ikkita ustuncha to'qib chiqaramiz. Mana keyingi ustunchalarimiz ustidan ham har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana bu arkamiz ichidan ikkita ustuncha. Mana endi ustunchalarimizni soni 12 ta bo'ldi. Mana bu birinchi qatorda 10 ta edi. Keyin ustuncha qo'shib olganimizdan keyin 11 ta bo'ldi. Endi mana bu qatorda 12 ta ustunchalar bo'ldi. Mana shu ustunchalarimizni qo'shib olganimiz hisobiga keyingi mana bu ustunchalarimiz soni ham bittadan oshib boraveradi. Mana hozir mana bu yerda 6 ta edi. Ustunchalarimizni qo'shganimizdan keyin mana bu yerda 7 ta ustuncha to'qigandik. Keyin esa mana bu 3-chi qatorda 2 ta edi, mana bu yerda esa 3 ta bo'ldi. Mana shu tarzda ustunchalarning soni ko'payib boraveradi. Mana endi 4 ta zanjir to'qiymiz. Keyingi arkamiz ichidan ham 2 ta ustuncha. Endi mana bu 3 ta ustunchamizni to'qiymiz. Hozir har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan. Endi mana bu 4-chi ustunchamiz ustidan yana 2 ta ustuncha to'qiymiz. Mana shu yerda bitta ustunchani qo'shib oldik. Mana keyingi ustunchalarimizning har birining ustidan yana bittadan ustunchalar to'qiladi. Mana arkamiz ichidan ham 2 ta ustuncha to'qiladi. 4 ta zanjir. Yana 2 ta ustuncha. Mana bu arkamiz ichidan 3 ta ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustuncha. 4-chi ustunchamiz ustidan esa 2 ta ustuncha to'qiymiz. Bitta, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchisini to'qiymiz. Mana 8-chi qatorda ham ustunchalarni qo'shib oldik.
Qatar oxiriga yetib keldik. Mana bu yerda ham 4-chi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha qo'shib oldik. Mana ustunchalarimiz soni 12 ta bo'ldi. Endi 4 ta zanjir to'qidim. Mana bu arkamiz ichidan 2 ta ustuncha to'qiymiz. Keyingi mana bu 2 ta ustunchalarimiz ustidan ham bittadan ustunchalar to'qiladi. Mana bu birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi peta bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bu yerda ham ustunchalarimiz soni 12 ta. Endi keyingi qatorni to'qiymiz. 1, 2, 3. Mana bu oxirida 2 ta ustunchalarimiz qolguniga qadar mana bu ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. İkide üstünce kaldı. Şimdi 4 da zancır. Bana şu yerde 2 de üstünceni taşlayıp bana bu arkamız içinden bir tane keçiz üstünce dokuladı. Keyin ise 4 da zancır. Bana bu yerde yine 2 de üstünceni taşlayıp keyingi üstüncelerimiz üstüden bitteden üstünceler falan dokuyumuz. Şimdi bu katorda 8 de ustunchalar to'qiladi. Mana bu yerda boshida 6 ta edi, keyin ustuncha qo'shganimizga 7 ta to'qib olingandi. Endi mana bu yerda bitta ustuncha qo'shib olgandik. Mana bu yerda endi 8 ta ustunchalar to'qib olindi o'rtada. Endi mana bu yerda yana 2 ta ustunchani tashlab 4 ta zanjir to'qiymiz. Mana bu arkamiz ichidan bitta nakitsiz ustuncha, yana 4 ta zanjir. Mana bu yerda yana 2 ta ustunchani tashlab o'rtada 8 ta ustunchalar to'qiladi. To'qilishi bir xil, faqat shu ustunchalarimiz qo'shgan hisobiga ustunchalarimiz soni har qatorda qo'shib boriladi. Har 4-chi qatorda ustunchalarimiz bittadan ustunchalarni qo'shib ketamiz. Mana 2 ta ustuncha qoldi. 4 ta zanjir to'qiymiz. Mana bu arkamiz ichidan bitta nakitsiz ustuncha, yana 4 ta zanjir. 2 ta ustunchani tashlab yana 8 ta ustunchalar to'qiladi. Mana bu naqshlarimizning to'qilishi bir xil. Faqat mana ustunchalarimiz soni oshib boryapti. Qatorimiz oxirida mana bu yerda bitta nakiz ustuncha to'qidik. Arkamiz ichidan 4 ta zanjir. 2 ta ustunchani tashlab keyingi ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalarni to'qiymiz. Birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi peta bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bu qatorimizni ham to'qib chiqdik. Endi yana qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir. Mana bu yerda 3 ta ustuncha edi. Endi bu qatorda 4 ta bo'ladi. Bitta, 2 ta ustuncha, 3 ta ustuncha, 4 ta ustuncha, 4 ta zanjir. Mana bu yerda 2 ta ustunchani tashlab, keyingi birinchi arkamiz ichidan bitta nakitsiz ustuncha, 4 ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan ham bitta nakitsiz ustuncha, 4 ta zanjir. Mana bu yerda yana 2 ta ustunchani tashlab, keyingi ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. O'rtada endi 4 ta ustunchalar to'qiladi. Zanjir. 2
ikkita ustunchani tashlab, ikkita ustunchani tashlab, mana bu arkamiz ichidan bitta nakichi ustuncha bilan to'qiymiz. 4 ta zanjir, keyingi arkamiz ichidan ham bitta nakichi ustuncha, yana 4 ta zanjir. İkita üstünçanı taşlar, ortada yine turta üstünçalar tokuladı. Qatar ahırda, bana bu arkalarımız içinden bitirden nakitsiz üstünçalar bulan tokudik. Turta zancır, yine bana bu yerde ikita üstünçanı taşlar, bana bu birinci üstünçamızı birleştirip, çipetle bulan birleştirip, qo'yamiz. Mana endi bu qatorda qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. Hozir bu 12-chi qator. Mana bu ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Endi mana bu birinchi arkamiz ichidan ham ikkita ustuncha to'qiladi. 4 ta zanjir. O'rtadagi arkamiz ichidan bitta nakitsiz ustuncha, 4 ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan ham ikkita ustuncha to'qiladi. Keyingi o'rtadagi har bitta 4 ta ustunchalarimizdan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Birinchi arkamiz ichidan yana 2 ta ustuncha, 4 ta zanjir, 1 2 3 4. Mana bu yerda endi ustunchalarimiz soni 8 ta bo'ldi o'rtada. İkinci arkamız içinden bitti nakitsiz üstünce 4 ta zanjir. Keyingi arkamız içinden 2 ta üstünce tokuladı. Qolgan 4 ta üstünçelerimiz üstüden, her birinin üstüden bittiden üstünçeler bilan tokuyumuz. Yine mana bu arkamız içinden 2 ta üstünce. Mana bu yerda ham 8 ta ustunchalar to'qib olindi. Qatorimiz oxirida yana mana bu oxirgi arkamiz ichidan 2 ta ustunchalarni to'qiymiz. Va birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi beta bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bu yerda ham ustunchalarimiz soni 8 ta bo'ldi. Mana bu yerda mana bu qatorda ustuncha qo'shib olgandik, mana 3 qator to'qidik. Endi mana bu qatorda yana bitta ustuncha qo'shib olinadi. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. Keyingi bitta ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiymiz. Endi mana bu keyingi ustunchamiz ustidan 2 ta ustuncha to'qib chiqariladi. Bittasini to'qidik. Bitta mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamizni ham to'qiymiz. Bitta ustuncha qo'shib oldik. Endi qolgan ustunchalarimizning ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana bu birinchi arkamiz ichidan 2 ta ustuncha to'qiladi. 4 ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan ham 2 ta ustuncha to'qiladi. 1 ta 2 ta. Endi mana bu yerdan yana 3 ta ustuncha to'qiymiz.
to'rtinchi ustunchamiz ustidan ikkita ustuncha to'qib olinadi. Mana bitta ustuncha qo'shib oldik. Qolgan ustunchalarimizning ustidan bittadan ustunchalar to'qiladi. Arkamiz ichidan ikkita ustuncha. Qatorimiz oxirigacha mana shu tarzda to'qib chiqamiz. 4 ta zanjir. Keyin esa yana arkamiz ichidan ikkita ustuncha to'qiladi. Keyin esa 3 ta ustunchamizni to'qib, 4-chi ustunchamiz ustidan ikkita ustunchalar to'qib olinadi. Mana aylanasiga to'qib chiqdim. Bittadan ustunchalarni qo'shganimiz hisobiga men endi mana bu yerda ustunchalarimiz soni 13 ta bo'ldi. Mana bu yerda ham, mana bu yerda ham 13 tadan ustunchalarimiz bo'ldi. Mana endi qatorimiz oxirida 4 ta zanjir to'qidim. Keyingi mana bu arkamiz ichidan ham 2 ta ustuncha to'qiladi. Keyingi 2 ta ustunchalarimiz ustidan ham 1 tadan ustunchalar to'qiladi. Birlashtiruvchi petlar bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana endi 14-chi qatorni to'qiymiz. Endi bu qatorda o'rtada hozir hisoblab ko'ramiz. O'rtada endi 9 ta ustunchalar to'qib olinishi kerak bo'ladi. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. Keyin esa hozir mana bu yerda oxirida 2 ta ustunchalarimiz qolguniga qadar qolgan har bir ustunchamiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana hozir 7 ta ustuncha bo'ldi. Qator oxirida mana bu yerda yana 2 ta ustuncha to'qiladi. Shunda ustunchalarimiz soni 9 ta bo'ladi keyin. Mana endi 2 ta ustunchani tashlab 4 ta zanjir to'qiymiz. Mana bu ustunchamiz ichidan bitta nakidsiz ustuncha, yana 4 ta zanjir. Endi mana bu yerda yana 2 ta ustunchani tashlab keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi. Endi o'rtada 9 ta ustunchalar to'qiladi. Mana 9 ta ustunchalarni to'qdim. Endi yana 4 ta zanjir. Mana bu 2 ta ustunchani tashlab, arkamiz ichidan bitta nakidsiz ustuncha, yana 4 ta zanjir. Keyin esa o'rtada yana 9 ta ustunchalar to'qiladi. Qator oxirida mana bu yerda 4 ta zanjirdan keyin arkamiz ichidan bitta nakidsiz ustuncha, 4 ta zanjir to'qiymiz. Endi mana bu yerda 2 ta ustunchani tashlab, keyingi 2 ta ustunchamiz ustidan bittadan ustunchalarni to'qiymiz. Va birlashtiruvchi petlar bilan birlashtirib qo'yamiz bu qatorimizni. Mana 14-chi qatorni to'qib tugatdik. Endi 15-chi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir. Endi yana oxirida 2 ta ustunchalar qolguniga qadar qolgan ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan nakidsiz ustunchalar to'qiladi. Mana 2 ta ustuncha qoldi. Mana o'rtada endi 5 ta ustunchalar to'qib olinadi. Bu tomondan ham 2 ta ustuncha qoldi, bu tomondan ham.
Endi 5 ta ustunchadan keyin yana 4 ta zanjir to'qiladi. Birinchi arkamiz ichidan bitta nakida ustuncha, yana 4 ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan ham bitta nakida ustuncha, 4 ta zanjir. Endi yana mana bu boshidagi 2 ta ustunchani tashlab keyingi ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar to'qiladi. Hammasi bo'lib 5 ta ustunchalar to'qiladi. Mana 5 ta ustunchalarni to'qidik. Bu tomonda ham 2 ta ustunchalar qoldi. Endi 4 ta zanjir. 2 ta ustunchamizni tashlab, birinchi arkamiz ichidan bitta nakida ustuncha, yana 4 ta zanjir. Ikkinchi arkamiz ichidan ham bitta nakida ustuncha, yana 4 ta zanjir. Mana bu yerda yana 2 ta ustunchamizni tashlab, o'rtada 5 ta ustunchalar to'qiladi. Mana 5 ta ustunchalarni to'qidik, yana 4 ta zanjir. Mana bu yerda yana 2 ta ustunchani tashlab, birinchi arkamiz ichidan bitta nakida ustuncha, 4 ta zanjir, keyingi arkamiz ichidan ham bitta nakida ustuncha, 4 ta zanjir. O'rtada yana 2 boshdagi 2 ta ustunchani tashlab, o'rtada 5 ta ustunchalar to'qib olinadi. Bu 15-qator. Qatorimiz oxirida 4 ta zanjir to'qiganimizdan keyin mana bu birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib qo'yamiz. Bu qatorimizni ham mana to'qib tugatdik. Bu 15-qator. Mana shu yerda darsimizni tugatamiz. Keyingi darsda yana to'qishni davom ettiramiz. Sizlarga har qatori har xil to'qilgani uchun mana bu ustunchalarimiz soni har qatorda qo'shib borganimiz uchun har xil to'qilyapti. Shuning uchun har qatorini to'qilishini sizlarga ko'rsatib ketyapman. Hozir sizlarga ko'rinishini bir ko'rsataman. Mana sarafanimiz mana shunday ko'rinishga ega bo'lmoqda. Keyingi videoda yana ko'rishguncha, xayr.